Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz Registan muhlisleri, alhamdulillah bugün yine sizlerin karşınızda birgalikda o'rganamiz, ko'rsatuv orqali ko'rishib turibmiz. Bugün siz azizler bilan namoz o'qishni o'rganamiz. Namozning shakli, uni qay tartibda ado etishni o'rganamiz. Namoz nima? Namoz islom rukunlari sanalgan iymondan keyingi birinchi rukun hisoblanadi. Namoz mu'min musulmon inson hayotida juda ham katta ahamiyatga ega. Alloh subhanahu va taolo barcha mu'min musulmonlarga namozni farz qilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Miroj kechasida Alloh taoloning huzuriga chiqdilar. Alloh taolo u zot orqali bu ummatga bir kunda 50 vaqt namoz o'qishni farz qildi. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning fazlidan bir necha bor so'raganlardan keyin Alloh taolo o'z fazli bilan u namozni 5 mahalga qisqartirib berdi. Lekin Rabbul alaminning bizlarga qilgan karamini qarangki, 50 vaqtga ajratgan savobini mana shu 5 mahal namozga qoldirdi. Ya'ni savobidan kamaytirmadi. Shuning bilan o'zini iymon ahli sanagan barcha insonlarga erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, yoshmi, qarimi, shohmi, gadomi, boymi, faqirmi, musofirmi, muqimmi, xotirjamlikdagi kishimi yoki g'urbatdagi kishimi, modomiki balog'atga yetgan ekan, aql hushi joyida ekan 5 mahal namoz o'qishni Alloh taolo farz qildi. Shunday, namoz erkak va ayolga, yuqorida aytilgan kishilarga barchaga birdek farz qilingan. Musulmon kishi uchun namoz o'qmaslikka biror bir uzr yo'q. Namoz har qanday holatda ado etiladi. Namozning ahamiyati, uning nechog'lik muhim ekanligini Alloh taolo Qur'oni Karimdagi bir necha oyatlar bilan bizga ta'kidladi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham bir necha hadis shariflarda bizlarga bu haqda bayon qildilar. Namozga be'tibor bo'lgan kishilarga, ularni ado etmagan kishilarga va'idlar aytildi. Va namozni ado etgan kishilarga esa katta-katta mukofotlar, darajalar va'da qilindi. Namoz insonni qalban, ruhan tarbiyalaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aqimis solah innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namozni to'la qoyim qiling. Albatta namoz fahsh va munkar ishlardan, buzuq ishlardan qaytaradi dedi. Inson modomiki namozni farz vojiblarini, uni odoblarini, xushu xususini joyiga qo'yib ado etarkan, u albatta mukammallik sari yuksalib boraveradi. Shuning bilan har bir fard, har bir shaxs o'z ustida, namoz ustida ishlasa, jamiyat tartibga, jamiyat kamolatga qarab yuzlanadi. Bundan tashqari, namoz oxirat kunida ham bandani yuqori darajalarga ko'taradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam banda har bir sajdasi bilan Alloh taoloning huzurida yuksalib borishini, uning darajasi ortib borishini bayon qilganlar. Qolaversa, qiyomat kunida banda birinchi bo'lib namozidan hisob kitob qilinishini, agar namozdan muvaffaqiyat qozonsa, mana shu hisob kitobdan o'tsa, boshqa amallarda ham muvaffaqiyat qozonishini, aks holda Alloh saqlasin, agar namozdan yiqilsa, namozdan kasodga uchrasa, boshqa amallarda ham kasodga uchrashini bayon qilganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Shunday ekan, namozning ahamiyati nechalik muhim ekanini anglab olmog'imiz lozim. Banda farz qilingan namozni ado etarkan, u Alloh taoloning huzurida maqbul bo'lishi uchun uning botini va zohiriga taalluqli bo'lgan ba'zi holatlar bor, shartlar, rukunlar bor. Namozning botiniga taalluqli bo'lgan holatlari shundayki, u ixlos, xushu va huzurdir. Ya'ni banda Allohning huzuriga turgandan keyin ixlos bilan, xushu bilan, huzu bilan turmoq lozim. Va yana namozning shartlari va rukunlari bor. Mana shu botiniy va zohiriy amallar mukammal tarzda jamlansa bir namozxon insonda, inshaalloh o'sha namozga va'da qilingan mukofotlar, va'dalarga to'la haqli bo'ladi, erishadi. Bugungi ko'rsatuvimiz namozning shakli, surati haqida, ya'ni namoz qay tartibda ado etilishini o'rgatadi. Shuning uchun yuqorida aytilgan mavzular haqida ko'p to'xtalmaymiz, bevosita amalga kirishishga harakat qilamiz. Siz azizlardan esa diqqat va e'tibor va albatta solih duolar umid qilib qolamiz. Demak, namoz qanday o'qiladi? Birgalikda o'rganamiz. Oldinroq aytganimizdek, namoz durust bo'lishi uchun va Alloh taoloning huzurida maqbul bo'lishi uchun uning shartlari va rukunlari bor. Inson namozga kirishdan oldin ham va namoz asnosida ham unga diqqat bilan e'tibor berish kerak.
aks holda namoz durust bo'lmay qoladi. Ya'ni namozni to'g'ri ado etgan hisoblanmaydi. Bizning xalq tilida bu ichki va tashqi farzlar deyiladi. Ya'ni namozning tashqi farzi, ichki farzi deyiladi. Ana shu tashqi farz deyilayotgan narsalar aslida namozning shartlari. Bular quyidagilar. Namozxon namozga qasd qilar ekan, birinchi bo'lib poklikka e'tibor berish kerak. Ya'ni badan pokligiga. Bu katta va kichik hadaslardan, ya'ni nopokliklardan poklanish bilan bo'ladi. Ya'ni inson tahoratsiz bo'lsa, tahorat olish kerak. Agar g'usl vojib bo'lgan bo'lsa, g'usl qilish kerak. Masalan, erkak kishi junub bo'lishi mumkin yoki ihtilom bo'lishi mumkin. Ayollar ham xuddi shunday, yoki ayollarga ham taalluqli masala, hayz va nifos holatlaridan poklangan bo'lishlari kerak. Ana shu holatda g'usl qilishlari shart bo'ladi namozga kirishdan oldin. Inson tahorat va g'usl olganidan keyin ana endi tashqi omil ta'sirida, ya'ni o'zidan chiqmagan najosat bilan bo'lsa ham, badaniga biror bir najosat tegsa, o'sha najosatni ham ketkizishi, tozalashi shart bo'ladi. Keyingi shart kiyim pokligi. Ya'ni namozxon namozga turar ekan, u vaqtdagi egnidagi libosi pok bo'lish kerak, najosatlardan xoli bo'lish kerak. Keyingisi makon, ya'ni namoz o'qiyotgan joyining pokligi. U xoh gilam bo'lsin, xoh joy namoz bo'lsin, xoh ko'chada biror bir yerda namoz o'qiyotgan bo'lsin, namoz o'qiyotgan makoni najosatdan pok bo'lish kerak. Keyingi sharti avratlar yopiq bo'lish kerak. Erkakdir, ayoldir namozga yuzlanganida avratlarini berkitish kerak, ya'ni avratlarini to'la berkitadigan libos kiygan bo'lishlari shart. Va undan keyingisi vaqt. Har bir namoz o'z vaqtida farz. Qaysi namozga kirishdan oldin o'sha namozning vaqti kirganiga to'la ishonch hosil bo'lish kerak. Bu navbatdagi sharti. Va keyingi sharti qibla. Ya'ni namozxon qiblaga yuzlanish kerak. Qibladan boshqa joyga yuzlanib o'qilgan namoz durust hisoblanmaydi. Va keyingi sharti niyat. Inson joy namozga turar ekan qaysi namozni o'qiyotganini qasd qilish kerak, niyat qilish kerak. Shu joyiga ozgina izoh berib o'tsak. Niyat masalasi. Hammamizga ma'lumki, niyat qalb ishi. Inson har qanday ish qilishidan oldin albatta niyat qiladi. Ya'ni niyatsiz bir ishga kirishmaydi. Niyatning makoni qalb. Lekin fuqaholar namozda niyatni tilda aytish mustahab deydilar. Nega? Chunki yuqorida aytdikki, niyat namozning shartlaridan biri. Ya'ni farzi, o'sha tashqi farzi deyotganmiz. Ana shu farz, o'sha shart topilmasa namoz namoz bo'lmaydi dedik. Endi inson joy namozga turganida qalbini hozirlab olishi shart bo'lganidan keyin uni xush xayoli boshqa narsalardan xoli bo'lish kerak. Shuning uchun ham fuqaholarimiz qalbdagi niyatni hozirlashda til yordamchi bo'ladi degan maqsadda til bilan talaffuz qilish niyatni mustahabligi hikmati shunda. Yana bir e'tibor berish kerak bo'lgan jihati bor. Ba'zi kishilar til bilan aytishning o'zigagina cheklanib qoladilar. Ya'ni yo forschadir yoki o'zbekchadir namozda niyat qilishni o'rganib olganlar, namozga niyat qiladilar, u yodlab olingan, lekin o'sha niyat asosida ko'zlari har yoqda bo'ladi, xayol ham hatto ba'zida har yoqda bo'ladi. Bu til yodlab olgani uchungina qaytaradi xolos, lekin qalb o'sha niyatni qilmaydi. Ya'ni qalb to'la namozga qasd qila olmaydi. Bu ham xato. Demak, niyat masalasida lafz bilan qalb mutanosib bo'lish kerak. Bir vaqtning o'zida hozir bo'lsa, inshaalloh til bilan aytish mustahabdir degan hikmatga, degan qavlga to'laqonlik tushadi. Agar inson yolg'iz o'zi namoz o'qiyotgan bo'lsa, niyatni o'zi uchun qiladi. Endi bir jamoat namoz o'qiyotgan bo'lsa, ularning ichida birlari imomga o'tadi. Imom ham o'zi uchun niyat qiladi, lekin unga iqtido qilgan kishilar namozga niyat qilish bilan birga imomga iqtido qilishni ham niyat qiladilar. Bular namoz boshlangungacha bo'lgan shartlar. Endi mana shu shartlar topildi. Demak, inson namozga hozir. Kiyimi pok, tahoratli, qiblaga yuzlangan, avratlar berkitilgan va niyat qildi, qasd qildi, namozga kirishadi. Endi namoz durust bo'lishi uchun namozning ichidagi ba'zi rukunlar bor. Namozxon namoz asnosida ularga amal qiladi. Ular avvalgisi takbir tahrima. Namozxon joy namozga turib niyat qilganidan keyin Allohu akbar takbiri bilan namozga kirishi shart. Bu namozning rukunlaridan birinchisi. Keyingisi qiyom. Qiyom tik turish. Ya'ni namozxon tik turishga qodir bo'lsa, albatta namozda qiyomda turishi shart. Ya'ni tik holatda turishi shart. Bu namozning ikkinchi rukni. Keyingi rukni qiroat. Namoz qiroat bilan bo'ladi. Qiroat ham bo'lishi shart. Undan keyingisi ruku ado etilishi kerak. Va keyingisi sajda va oxirgisi
namozning oxirida tashahhud miqdoricha o'tirish. Bular rukunlarning nomlari, ya'ni nima ekanligini hozir aytdik. Lekin ularning adadi qancha bo'lishi, miqdori qancha bo'lishini fiqhiy kitoblardan batafsil o'qib o'rganiladi. Masalan, qiroat qancha miqdorda bo'lishi, rukuda qay tarzda turish yoki sajdada qay a'zolar bilan sajda qilish, mana shu holatlar batafsil fiqhiy kitoblarga murojaat qilib o'rganiladi. Hozir biz namozning shartlari va rukunlarini aytdik. Hozir biz mana shu aytilgan gaplarga ko'ra namozni tashqaridan endi qay tarzda o'qilishini ko'rsatib beramiz. Bunda 4 rakatli farz namozini tanlaymiz. 4 rakatli farz namozi qay shaklda ado etilishini ko'rsatib beramiz. Ayollar namozining erkaklar namozidan farq qiladigan o'rinlarini ham gapirib o'tamiz. Va farz namozini bitirganimizdan keyin sunnat va vitr namozi qanday o'qilishini ham qisqacha aytib o'tamiz. Bevosita namozga kirishdan oldin to'xtaladigan oxirgi narsamiz shuki, bir kunlik 5 mahal namoz 2 qismga bo'linadi. Jahri va maxfi namozlar. Qiroatlari ovoz chiqarib o'qiladigan namozlar jahri namozlar deyiladi. Qiroatlar ichida o'qiladigan namozlar bular maxfi namoz deyiladi. Bomdod, shom va xufton namozlari jahri namoz, peshin va asr namozi esa maxfi namoz hisoblanadi. Yolg'iz namozxon jahri namozlarda ovoz chiqarishi yoki chiqarmasligi ixtiyoriy bo'ladi. Ya'ni bir kishi o'zi yolg'iz namoz o'qiyotgan bo'lsa, xohlasa jahri namozda ovozini chiqaradi, xohlasa maxfiy suratda o'qiydi o'shani ham. Lekin bir jamoat namoz o'qiyotgan bo'lsa, ularning ichida birlari imomga o'tgan bo'lsa, imom jahri namozlarda ovozini chiqarishi vojib hisoblanadi. Demak, endi bevosita namozni qay shaklda ado etishni ko'rsatishga kirishamiz. Sizlardan diqqat va e'tibor so'raymiz. Xufton namozining 4 rakat farzi qay shaklda o'qilishini ko'rsatamiz. Va boshqa farzlarning bunga o'xshash joylari yoki keyin oxirida aytganimizdek vitr va sunnat namozlarining bundan farqi haqida gapiramiz. Ko'rsatuvning maqsadi o'rgatish bo'lgani uchun namozni namozda maxfiy suratda qilinadigan zikrlarni ham ovoz chiqarib qilamiz. Va albatta namozdagi zikrlar, tasbihlarda qachon ovozni ko'tarish kerak va qachon tushirish kerakligini ham aytib o'tamiz. Niyat qilib namozga kirishishdan oldin birinchi ishimiz demak takbir tahrima bo'ladi. Uni suratini ko'rsatamiz va qiyomda turish holatini ko'rsatamiz. Qiyom holati mana shunday. Ya'ni inson tik turish kerak, qiblaga yuzlangan bo'lish kerak va oyoqlar orasi 4 enlik, ya'ni mana shu 4 barmoq miqdorida ochiladi. Inson o'zini vazniga qarab, ya'ni vaznini mutanosibligini ushlash maqsadida oyog'ini kattaroq ochsa ham bo'ladi. Masalan, yelka barobar. Bo'lmasa afzal holati mana shu holat, chunki bu tavozuga yaqin holati. Qiyomimizni holatini aytdik. Va bu holatda ko'z sajda o'rniga qarab turgan bo'ladi. Ya'ni inson namoz o'qiyotgan vaqtda to namozni boshidan oxirigacha sajdaga qaraydi. Faqat ruku holatida oyoqlarini orasiga qaraydi. Demak, niyat qildik, xufton namozining 4 rakatli farzini o'qishga kirishamiz. Allohu akbar. Bu takbir tahrima bilan namozga kirish. Takbir tahrimada kaftlar ochilgan bo'lish kerak va quloqlar barobar ko'tariladi. Quloqlar barobar ko'tariladi. Mana shu asnoda takbir aytish boshlanadi. Toki keyin qo'l bog'languncha, mana shu jarayonda takbirni ham boshlanish bilan tugash nuqtasi qo'lni ko'tarish bilan bog'lash nuqtasiga mutanosib bo'lgani afzal. Allohu akbar. Bu mutanosibligini ushlash holati. Keyin qo'llarni demak quloqlar barobargacha ko'tardik. Qiblaga qarab ochdik, qo'llar bunday yopilmaydi yoki quloqlar ushlanmaydi, balki qiblaga qaraydi. Va undan keyin qo'l bog'lash holati esa chap kaftimiz ustiga o'ng kaftimizni qo'yamiz. Mana shunday suratda qo'yiladi. Va bosh barmoq bilan jimjiloq birinchi bo'g'inni mana shunday suratda qisadi. Shu holatida ushlanib, qo'llar kindik ostiga qo'yiladi. Keyin qo'l bog'laganimizdan keyin birinchi bo'lib sano o'qiymiz. Sano deb subhanakallohumma va bihamdik deb boshlanadigan duoga aytiladi. Sano duosini ichimizda o'qiymiz. Mana shu o'rinda yana eslatib o'tish kerakki, ichimizda o'qiymiz degani namozdagi ba'zi zikrlarni inson ichida qilish kerak. Yoki yuqorida aytganimizdek, peshin bilan asr namozini ichida o'qish kerak. Ichida o'qish degani umuman labi qimillamasdan talaffuz qilmasdan o'qish degani emas. Ba'zi insonlarda kuzatiladigan narsa, namozga kirishadida umuman labi ham qimillamaydi, tili ham qimillamaydi. Bu xato. Balki uning eng oz miqdori, ya'ni maxfiy namozning eng oz miqdori inson o'zi qilayotgan zikrini yoki qiroatini o'zi eshitishi kerak. O'zidan chiqayotgan talaffuz o'ziga eshitilishi kerak.
Masalan, jamoat namozidan oldida biror da insonni bor deb tasavvur qilgan taqdirimizda unga xalaqit qilmaydigan darajada, aks holda u jahriy namozga aylanib ketadi. Lekin o'ziga eshitilishi shart. Sano duosi ham o'ziga eshitilib o'qiladigan duo. Biz buni ovoz chiqarib o'qiymiz. Allohu akbar. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنة دعاء سبلان أعوذ وبسملة لر معنى شنو كيت ما كيت لك دايت لاد برنش سنة نايتك كين أعوذنا كين بسم الله نايتك وندين كين قراءة قلنا دا عند قراءتنا أوس تقارب قلامس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Jahri qiroatdan keyin maxfiy suratda ominni aytamiz. Va keyin zam sura o'qiymiz. Zam sura deb umuman Fotiha surasidan boshqa har qanday yodlagan suralarimizga aytiladi. Va bu o'rinda bismillah aytilmaydi. Namozning har bir rakatini boshida bir marta bismillah aytishi oxirigacha kifoya qiladi. Inna a'toynakal kawthar fasolli li robbika wanhar İnne şani'aka huvel ebter. Demek kıraat kıldık, Fatiha surasını okuduk, Zam sura okuduk. Yani bir vasıta rukuya ketamız. Rukuda bel, baş ve arka taraf tekst duruş gerek. Başını kotarıp çürüp yuvarmayımız. Ve tizze ham tekst duruş gerek. Kullar bilen ise tizze çengellenadı, üçlenadı. Tizzeni pasıge ya ki tepesige koyulmaydı kol. Belki tizzeni üstüge koyuladı. Ve o vakitte demek kuzumuz, ayağımız orası da buladı. Buni suratda quyidagicha. Allohu akbar. Subhana robbiyal azim. Subhana robbiyal azim. Subhana robbiyal azim. Sami'a Allohu liman hamida. Rukuda 3 marta tasbih aytdik. Subhana robbiyal azim deb. Bu tasbihlar ham inson ichida o'qiydi. Va sami'a Allohu liman hamida deb rukudan turiladi. Mana shu mutanosiblikni, ya'ni rukuga ketish asnosidagi yoki sajdaga ketish asnosidagi yoki rukudan turish asnosidagi zikrlar, takbirlarni harakatimiz bilan mutanosib shaklda qilishga harakat qilamiz. Sami'allohu liman hamida, robbana lakal hamd deb turdik. Yolg'iz namozxon ikkalasini ham aytadi. Sami'allohu liman hamida deb ko'tariladi. Bu paytda ovozini chiqaradi. Robbana lakal hamdni ichida aytadi. Agar jamoat namozi bo'lib oldinda imom namoz o'qiyotgan bo'lsa, sami'allohu liman hamidahni imom ovoz chiqarib aytadi, orqada iqtido qilganlar esa ichlarida robbana lakal hamd deydilar. Biz rukuga borib rukudan qaytgan holatni ko'rdik. Endi rukudan turgandan keyin bir muddat turiladi. Yuqorida aytilgandek, bu namoz, ya'ni Alloh taolaning eng yaxshi ko'radigan ibodat, biz Alloh taolaning qarshisida turibmiz. Shunday ekan, har bir harakatimizni namozda sokinlik bilan xotirjamlik bilan, xushu huzur bilan ado etishga harakat qilishimiz lozim. Rukudan turdik. Endi sajdaga boramiz. Sajdaga borishda ham Allohu akbar deymiz. Takbir bilan boramiz. Bu vaqtda birinchi tizza, keyin ikki kaft, keyin peshona va burun yerga tegadi. Sajda holatida ham 3 marta Subhan robbiyal a'la tasbih aytamiz. Ovozlarimiz maxfiy suratda bo'ladi. Qo'limiz ochilish miqdori yelka baravargacha bo'ladi sajda holatimizda va boshimizning ro'parasida bo'ladi. Tirsaklarimiz biqinimizdan uzoq bo'ladi va qorinlarimiz sonimizdan uzoq bo'ladi. Va ikki oyog'imizning uchi ham qibla tomon buklangan holatda bo'ladi. Suratda quyidagicha. Allohu akbar. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Allohu akbar. Bu birinchi sajdadan turgan holatimiz. Sajdadan turganimizda qo'llarimiz tizza bilan barobar bo'ladi. Va mutadil, xotirjam suratda qo'yamiz. Va shu holatda ham chap oyog'imiz ustiga o'tiramiz. Chap yonboshimizni chap oyog'imiz ustiga qo'yamiz. O'ng oyog'imizni esa uchini qiblaga qaratib tikka holatda ushlaymiz. Sajdadan turganda ham birinchi sajdadan keyin yana rukudan turganimiz kabi bir xotirjam tin olib bir on ozgina vaqt ikkinchi sajdaga boramiz va ikkinchi sajdadan keyin bevosita qiyomga turamiz. Allohu akbar.
سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر بس birinchi rakatni ado qildik hozir. Hozir ikkinchi rakatni qiyomida turibmiz. İkinci rakatda Allahu Akbar deb takbir tahrimiya qilmaymiz. Sana o'qilmaydi ikkinchi rakatda. Sana boshida o'qildi bir marta hisob. Va a'udhu ham aytilmaydi, balki rakat uchun bismillah deb Fotihani va yana Zam surani o'qib, xuddi birinchi rakatdagi kabi davom etaveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Arrohmanirrohim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر İkinci rakatni qadasida o'tiribmiz. Endi hozir bu holatda o'tirib attahiyotni o'qiymiz. U ham maxfiy suratda o'qiladi. Bu holatda o'tirishimiz qo'limiz tizzamiz barobariga qo'yiladi. Ya'ni qo'limiz bilan tizzamiz barobar holatda turish kerak. Xotirjam mutadil holatda turamiz va chap oyog'imizni ustiga o'tiramiz, xuddi ikki sajdani orasida o'tirganimiz kabi. O'ng oyog'imiz esa uchini qiblaga bukkan holatda, tikka holatda tutib turamiz. Attahiyotni boshlaymiz. Undan keyin o'rtada ishora-i sabboba bor. Ishora-i sabboba payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari. Ishora-i sabbobaning surati qo'l o'sha sonni ustida turganda, tashahhudda ashhadu alla ilaha degan joyida bosh barmoq bilan o'rta barmoq halqa qilinadi. Nomsiz barmoq bilan kichik barmoq bukiladi kaft ichiga va ko'rsatkich barmoq qiblaga qarab tikka qilib ko'tariladi. Ashhadu alla ilaha deganda ko'tarilib, illalloh deganda tushish kerak. Va attahiyotni tugatib, Allohu akbar deb 3-chi rakatning qiyomiga turamiz. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله أكبر وشنجر أكاد كتردك Uchinchi rakatning qiroati bismillah deb ichimizda aytamiz va Fotiha surasini o'zini o'qiymiz. Zam sura qo'shmaymiz va bu ham maxfiy holatda bo'ladi. Demak, hozir ikki rakatni faqat harakat bilan ko'rsatamiz. Shu bilan oxirgi tashahhudga o'tirgan holatni muhokama qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Arrohmanirrohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. To'rtinchi rakatning ham qiyomi va rukusini tugatdik. Endi biz hozir namozning oxiridagi qadada o'tiribmiz. Bu holatda qo'llarimiz tizza baravar qo'yiladi. Chap oyog'imiz ustiga o'tiramiz va o'ng oyog'imiz barmoqlarini qiblaga qaratgan holatda tikka turadi. Va bu o'rinda attahiyotni o'qiymiz. Attahiyotdan keyin Allohumma solli ala bilan Allohumma barik ala o'qiymiz va Robbana atina fid dunya duosini o'qiymiz. Yana bundan boshqa sunnatda kelgan duolarni ham qilish mumkin. Shu bilan avval o'ng tarafga, keyin chap tarafga salom berib namozdan chiqamiz. Ya'ni shu bilan namoz tugaydi. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullohi wa barakatuh. Assalomu alayna wa ala ibadillahi as-solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Shu bilan to'rt rakatli namoz nihoyasiga yetdi va bundan keyin sunnatga kelganidek istig'for va zikrlar bilan duolar qilishimiz mumkin bo'ladi. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Allohumma antas salam va minkas salam. Tabarakta ya zal jalal val ikrom. Va bundan boshqa zikr va duolar qilish mumkin. Biz hozir 4 rakatli namoz qanday o'qilishini ko'rsatdik. Demak, peshinning 4 rakat farzi, asrning 4 rakat farzi, xuftonning 4 rakat farzi shakli mana shu shaklda bo'ladi. Faqat ovoz chiqarishlar yuqorida aytilgandek, peshimdan asrda maxfiy suratda bo'ladi. Hammasi faqat takbirlar ovoz chiqarib aytilishi mumkin. Xufton namozida esa yolg'iz namozxon ovoz chiqarishi yoki chiqarmasligi o'z ixtiyorida dedik. Biz hozir demak, ovoz chiqargan suratini o'qib ko'rsatdik. Peshin namozlari bilan asr namozlarida esa qiroatlar ovoz chiqarib qilinmaydi, lekin namoz tartibi, zikrlar, rakatlarning tartibi xuddi xufton namozini ko'rsatganimiz kabi bo'ladi. Asr namozi ham xuddi shunday. Shom namozichi, shom namozi xufton namozidan adadi bilan farq qiladi. Ya'ni shom namozi 3 rakatli farz. Shomga tayyorlangan kishi 3 rakat shom namoziga niyat qiladi va xufton namozi kabi birinchi sano o'qiladi, keyin a'udhu basmalani aytib Fotiha surasi va Zam sura o'qiydi, ruku sajda qiladi. İkinci rakat katıradı. İkinci rakatta Bismillah deyip Fatiha surasını okuydu ve yana Zam sura koşadı. Keyin yana ruku sajda qilgandan keyin ikinci rakatın attahiyotini okuydu. Attahiyotini okuyandan keyin yana üçüncü rakat uchun turadi. Üçüncü rakatta ise Fatiha surasını uzun okuydu Bismillah'ını aytib. Shu bilan ruku sajda qilib bo'ldi. Yana attahiyot, salavat ve Allohumma barik alani ve duoni aytib tugatadi. Faqat bir rakat kam xolos xufton namozidan. 2 rakatli bomdod namozi esa xuddi xufton namozining dastlabki 2 rakatidek faqat niyat demak bomdodga qilinadi. Suratda bir xil yo'sinda o'qilib, 2-chi rakatdan keyin attahiyotdan keyin salovat va Allohumma barik alani o'qiydi va duo bilan tugatib qo'yadi. Ya'ni 3-chi rakat, 4-chi rakat yo'q bomdod namozida. Demak, bu aytganlarimiz 5 mahal namozlarning farzlari. Endi namozlar ichida sunnatlar bor va vitr namozi bor xufton namozidan keyin. Sunnatlar farzlari bilan niyatlar bilan farq qiladi va sunnatlar jamoat bo'lib o'qilmaydi va hammasi maxfiy suratda o'qiladi. 4 rakatli sunnatlarda 3-chi, 4-chi rakatida ham Zam sura qo'shiladi Fotiha surasidan keyin. Farz namozda qo'shmagandik, sunnat namozda qo'shiladi. Farz bilan sunnatning farqi shunda. Endi vitr namozi. Vitr namozi
adada demek şam namazı değil, 3 rekat. Fakat 3. rekatta azgına farklı cayı var. Bunu kursatıp biramız. Demek kişi huftan namazının farzını okudu. 4 rekat farz bitkenden keyin 2 rekat sünnet okudu. Ondan keyin durup 3 rekat vitirge niyet kıladı. 3 rekat vitirine takbir tahrimi bilen başlaydı. Ağudu basmalarını ayeti fatihalarını okuydu, zam sura koşuydu. 1. rekat ruku sacda bilen tugaydı. Keyin 2. rekat Bismillah'ın ayetadı. Fatiha surası, zam sura. Ruku sacda kıladı. 2. rekatını attahiyyatı götürdü. Keyin attahiyyatını tugatkenden keyin Allahu Akbar deb o'rindan turadi. Bu 3-chi rakat. 3-chi rakatda qo'llar bog'lanadi. Bismillah aytib Fotiha surasi o'qiladi. Ular odam ichida o'qiydi hammasini. Fotiha surasi o'qilgandan keyin Ixlos surasini o'qiydi yoki biror dizam sura qo'shish mumkin yana. Va undan keyin rukuga ketmasdan qo'llarini ko'tarib Allohu Akbar deb yana qaytib bog'lab qunut duosini o'qiydi. Qunutdan keyin ruku sajda qilib namozni tugatadi. Ya'ni surati shunday bo'ladi. 3-chi rakatga biz turdik hozir demak. Qo'llar bog'landi qaytib. Bismillah deb Fotiha surasini o'qidik. Fotiha surasidan keyin Qul huvallohu ahadni o'qidik va yana Allohu akbar qo'l ko'tardik. Va qunut duosini o'qiymiz. Qunut duosi quyidagicha. Allohumma inna nasta'inuka va nastaghfiruk va nu'minu bika va natawakkalu alayk va nusni alayka al-khayr va nashkuruka va la nakfuruk. ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق قنوت دواسını okugandan keyin keyin Allahu Akbar deb rukuga ketadi keyin rukudan turib 2 marta sajda qiladi sajdadan keyin esa attahiyotga o'tirib Allahumma salli ala Allahumma barik ala deb duo bilan namozni tugatadi. Yuqorida ko'rsatganlarimizning hammasi erkaklar namoziga taalluqli. Ya'ni erkaklarning namoz o'qish tartibi surati xuddi shu shaklda bo'ladi. Ayollarniki ham xuddi shu shaklda, faqat ba'zi joylari farqli. Qiroatlarni, zikrlarni tartibi bir xil. Lekin ayol kishi namozlarni maxfiy suratda o'qiydi, ovozini chiqarmaydi. Maxfiy suratning miqdorini aytdik. Va boshida namozga kirishda Allohu akbar deganda qo'llarini erkaklari baravar ko'taradilar. Va qo'llarini ko'kslar ustiga qo'yadilar. Bu holatda chap kaftlar ustiga o'ng kaftlar qo'yiladi. Shu holatda bo'ladi. Keyin ruku holati esa erkaklarnikidan sal qaddi tikkaroq bo'ladi. Lekin qo'llar tizzaga yetishi shart. Mana shu suratda. Bu ayollarning surati, demak, qaddi ayollarniki nisbatan yuqoriroq bo'ladi. Va rukudan turgandan keyingi holatlar zikrlar o'sha, keyin sajdaga borganda sajda holatida esa qo'llari boshga yaqinroq, tirsaklari ham biqinga yopishgan bo'ladi va yerga ham yaqinroq bo'ladi va qornlari sonlariga tegadi. Keyin yana o'tirish holatida ayollar chap oyoqlarini ham, o'ng oyoqlarini ham o'ng tarafdan chiqarib boradilar, ya'ni chap yonboshlari ustiga o'tiradilar. Ayollarning namozlari erkaklar bilan shu suratlarda farq qiladi. Yaxshilar, bir kunda ado etilish kerak bo'lgan 5 mahal namoz o'qilishi mana shu. Biz yuqorida kirish qismida aytdikki, bu namoz musulmonlarning Alloh taoloning quli ekanligi haqida, ya'ni bandaning Alloh taologa qullikni izhor qilishdagi eng oliy nishonasi bo'ladi. Alloh taolo mana shu namozimiz sababli dunyo va oxiratda bizlarga saodat beradi, xotirjamlik beradi. Alloh taolo hammamizni namozlarini mukammal tarzda ado etadigan bandalardan qilsin va zurriyodlarimizdan ham namozxonlarni chiqarsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oh, oh.